İçki işleri organları faaliyetini muvofiqlashtirish boshqarmasi tomonidan bedarak yo'qolganligi uchun Andijon shahar Shimoliy Kichikdaha 28-B uy 41-xonadonda yashagan 1991-yilda Andijon shahrida tug'ilgan Botaboyev Kozimjon Oybek o'g'li qidirilmoqda. Uning belgilari Osiyo millatiga mansub, bug'doy rang, bo'yi 1.70-1.75 cm, o'rta gavdali, to'ladan kelgan, sochlari qora, qoshlari qora, ko'zlari qora rangda, yuzi avvalsimon.